Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Men Surxondaryo viloyati Dino tumanidan Hazrat Olfiyot Go'jam bo'laman. To'g'risini aytsam, oxiri majbur bo'ldim. Meni onam dunyoga keltirgandan keyin yarim soatdan keyin bo'lmaganlar. Otam esa tan olmagan. Xolalarim tog'am qo'lida katta bo'lganman. Tog'am esa uydan chiqarib yubordi, bir nafar farzandi bor. Lekin uchutim Alisher Navoiy 26 uyda. Endi menga o'xshab shunaqa sarson bo'lgan bolalar ko'p, to'g'risini aytsam. Men shuning uchun murojaat qilib Shavkat Mirziyoyev Miromonovichga iltimos qilib aytmoqchiman. Dunyo turguncha turing. Mana qaddi bukilmadi, Islom Karimov prezidentimizni qaddi bukilmadi, haqni duosini oldi. Sizdan boshqa yordam so'rayotgan insonim yo'q. To'g'risi, mana hozir ko'chada qoldim men. Ha, ko'chadaman. Yubileyn savdo markazida ishlayman. O'sha Yubileyn savdo markazi joy beryapti, joyida. Vaqtinchalik yo'q. Hokimni oldiga kirsam, subpensiya qonuniga to'g'ri kelmaydi. Subpensiya qonuniga o'sha kam ta'minlangan oilalarda kim bo'lsa, o'sha ish oylik haqi 2 million so'mdan kam bo'lmasligi kerak deb yozilgan. Ha, to'g'ri qonunni chiqargansiz, men siyosatga aralashmoqchi emasman, bu demokratik davlatda o'zimni fikrimni bildirmoqchiman. Hurmatli Shavkat Mirziyoyev, mana subpensiya qonuni 2 million so'm oylikdan kam bo'lmasligi kerak uy joyida bo'sh to'lovni qilib berishlik uchun. Unaqa ish o'rni yo'q Denovda. Denovda yo'q. Daje Denov tumanining hokimiyatini bir ishchisi normal oylik olsa 1 million 200 ming oladi. Kattalari 2 million olishi mumkin, 2 million 2.5 million atrofida. Viloyatni o'zida yo'q topish qiyin. Viloyat, mayli tumanni qo'yib turaylik. Mana ko'raman. Men shaharda yuraman. Ko'p bolalar ko'chada, Yubileyni savdo markazining oldida. Aka deydi, yosh bola maktab o'quvchisi, aka deydi 2000 bering deydi. Yeyishga nonim yo'q deydi. Uyalganimdan ham 2000 beraman. Misol uchun. Bir yordam qilinglar, meni bo'y basimni ko'rib ishlamaysanmi deyotganlar ham bor, endi kommentariyadan yozib. Joylarda 1 million so'm oyliklik ish yo'q Denovda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev chiqardi. 1 million so'mdan oyliklar past bo'lmasligi kerak. Ish oylik haqlari 1 million so'mdan. Lekin joylarda yo'q, tumanlarda yo'q, viloyatlarda bo'lishi mumkin, tumanlarda yo'q. Viloyatda ham o'zini odam bor. Haligi o'zlari aytganday, prezidentimiz o'zi aytganday, haligi tanish bilishchilik. To'g'risida men blogerlarga ham yozib ko'rdim internet orqali, kommentariyadan. Ba'zi blogerlarga, mana Shuhrat Musayevga yozdim kommentariyasiga, bir yordam qiling aka deb yordam so'radim, lekin hech qanday sado chiqmadi. Mayli, Alloh rozi bo'lsin, shuncha insonlarga yaxshilik qilib keldilar. Iltimos qilib so'rayman, meni ko'rib bilib, mana shu videoda nima deydi, qarab eshitgan insonlarga-da prezidentimizdan boshqa insondan yordam so'ralmayman. Men agar ko'rib turgan, agar ko'rsangiz, iltimos Shavkat Mirziyoyev, iltimos sizdan menga bir yordam qiling. Uy joyim yo'q. Uy joyda bo'sh to'lovni ham qilolmayman. O'zimni ishlagan pulim, oyligim 750 ming so'm Yubileyn savdo markazida. 750 ming so'm. 750 ming so'm pulim o'zimdan ortmaydi. Hozir kvartira topsam, kvartiram shuni yutib yuboradi yanglar. To'g'risida. Yig'lashimni ham, kulishimni ham bilmay qoldim, to'g'risi. Hozir ko'chadaman. Savolda yuribman. Portalga necha martalab murojaat qildim o'zingizni portalingizga. Haliga 1000ga, 1000 nomeriga. Hech bir natija yo'q. Nima qilishimni bilmay qoldim. O'g'irlik qilsam qamay yuboradi.
Yoki bo'lmasa boshqa narsa qilsam jinoiy javobgarlikka tortilsam nima qilishim kerak? Ha, bir yordam qilinglar. Mani ko'rganlar ham bo'ladi, mana YouTube'da hozir video chiqqandan keyin. Parlamentni o'ldirgan deputatmi yoki bo'lmasa bironta vazirimi ko'rsa, сразу o'tqizib yuboradi. Hammamiz ham musulmonmiz. Hammamizda ham ozmi ko'pmi Qur'ondan xabarimiz bor. Adolatli rahbar Allohning arshida soyasida soyalanadi, to'g'risi. Adolatli rahbar. Bir xillar rahbarlar ko'rib o'tqizib yuborishi ham mumkin. O mayli, vijdoniga havola nima qilsa ham. Iltimos qilib so'rayman. Mani ko'rgan rahbarlar, mani ko'rib tanigan Denovdami yoki bo'lmasa Surxondaryo viloyatidami yoki bo'lmasa Surxondaryo viloyatini o'zini yubileyni savdo markazi bor, mana Ulug'bek aka rahbari, mani ko'rib bilganlar, iltimos qilib so'rayman. Kimki yordam qilsa men ham yordamini ayamayman. Hani yaqinda yanvar oyida военкоматта suhbati bo'ladi. O'shandan o'tsam armiyaga ketaman deb turibman. O'tolmasam bilmadim. Hozir 70 ga 20% bo'lib turibdi. Yoki bo'lmasa 30% bo'lib turibdi. Shu o'tishim ham yoki bo'lmasa o'tmasligim ham. Mani hamma ko'radi, mana hozir bu videoni chiqargandagi hamma ko'radi. Hamma ko'radi. Man sevib misol uchun YouTube'dan eng qiziqqan va YouTube'da ko'rayotgan narsalarim misol uchun Salohiddin Domlani mavzularini tinglayman. Mani ko'rib turgan bo'lsangiz, mani eshitgan bo'lsangiz, Salohiddin Domla, sizni mavzularingizni ko'p eshitganman. Mani o'zi ustozim Rahmatulloh Qorobiyev, u kishini kitoblarini juda ko'p o'qiganman. Mani ko'rib turgan bo'lsangiz, iltimos bir homiy bo'lsa ham yoki bo'lmasa boshqa narsa bo'lsa ham bir yordam beringlar. Bilmam, bugun qayerga yotaman men bilmayman. Xalqni dardi bilan xalqni o'ylab yashayapsiz, Shavkat Mirziyoyev, to'g'ri. Alloh rozi bo'lsin. Dunyo turguncha turing. Dunyo turguncha turing. Man bugun o'ylayapman, qayerga boraman? Qayerga boraman bugun? Ko'chaga yotsam milisa olib ketadi. Navbatchilik qismi. To'g'risini aytaman da, to'g'risi ham da. Ko'chaga yotsam shuni navbatchilik qismi olib ketadi, ichki ishlar. Bu yerda ishlamasam bo'lmasa. Iltimos, yordam beringlar. Iltimos qilib so'rayman. Shavkat Mirziyoyev, sizdan boshqa inson yordam berolmaydi. Bor gapim shu.